Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan meksikancha shokoladli kofeli ajoyib bulochka tayyorlaymiz. Juda ham mazali chiqadi. Birinchi bo'lib xamirni tayyorlab olamiz. Xamir uchun sutni ilitib olamiz, drojja solamiz, shakar solamiz va bitta tuxumni atalab olamiz, ya'ni yaxshilab aralashtirib, yarmini solamiz, yarmini olib qo'yamiz, hali kerak bo'ladi bizga. Demak, aralashtirib olamiz suyuq masalliqlarimizni va oz-ozdan un solib, xamir holiga keltirib olamiz. Yaxshilab aralashtirib va qattiqroq xamir bo'lgundan keyin qo'limiz mana ko'rib turganingizdek va 30 gram xona haroratida yumshagan sariyog' yoki margarinni solib, sariyog'ni solib, xamirni yaxshilab ishlov berib mushtlab olamiz. Sariyog'ni yoki margarin ishlatish ham mumkin. Xamir o'ziga butunlay singdirib oladi. Endi ich nachinkasini tayyorlaymiz. Bu nachinka sariyog' va shakar, vanilin aralashmasidan tayyorlanadi. Mahsulotlar miqdori video tagida yozib qoldiriladi. Yaxshilab aralashtirib, stretch selofanga yoki o'zingiz xohlagan plyonkaga o'rab, konfet ko'rinishiga, uzunchoq ko'rinishiga keltirib, muzxonaga muzlatib qo'yamiz, kesishga qulay bo'lishi uchun. Bu biz tayyorlamoqchi bo'lgan bulochkaning eng mazali qismlaridan biri hisoblanadi. Xuddi shu ko'rinishda qilib muzxonaga solib qo'yamiz. Endi esa ustki qismi uchun kofeli xamirni tayyorlab olamiz. Sariyog' bilan shakarni vilkada aralashtirib olamiz va kofe, 1 osh qoshiq qaynoq suv, boya xamirdan olib orttirib qoldirgan yarimta tuxum aralashmasini solib va un solib suyuqroq xamir qilib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, endi un solamiz. Xuddi shu ko'rinishga keladi. Mana xamirimiz tayyor. Juda ham aromatli, o'zgacha ta'mli bo'ladi. Mana xamirlarimiz, nachinkalarimiz tayyor bo'ldi. Endi bu orada xamirimiz, asosiy xamir oshib chiqdi. Mana ko'rib turganingizdek, juda ham yumshoq, elastik xamir. Endi buni zuvalachalarga bo'lib olamiz. Teng miqdorda menda 12 ta zuvala chiqdi, adashmasam. Iloji boricha har qanday turdagi xamir bilan ishlaganda uni ko'proq xamir qorigandan keyin mushtlab ishlov berish kerak. Mana ich nachinkamiz ham tayyor, muzlab bu orada juda ham ajoyib ko'rinishga ega bo'ldi. Buni bo'laklarga bo'lib olamiz. Mana zuvalalarimiz nechta bo'lsa, shuncha bo'lakka bo'lib olamiz. Endi mana zuvalalarimizni yoyib, ichiga nachinkasini qo'yib, dumaloq shaklda tugib olamiz. Juda ham oson, bir pasta tayyor bo'ladi. Mana xuddi mana shu videoda ko'rib turganingizdek shakl berasiz. Bu juda ham boshqa bulochkalarga o'xshamaydi. Nomi bulochka bo'lgani bilan ta'mi bir o'zgacha, ajoyib desert desak ham bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ring. Mana hamma bulochkalarimizni tugdik. Endi 15 minutda stol ustiga qoldiramiz. Ustini yopib, mana ko'rib turganingizdek juda ham ajoyib bo'lib, shishib tayyor bo'ldi. Endi boyagi kofeli xamirimizni mana konditer qopchasiga solib, ustidan xuddi mana shu ko'rinishda solib chiqamiz. Bu pishish jarayonida eriydi va oq xamirli bulochka ustini to'liq qoplab, juda ham ajoyib ko'rinishga ega bo'ladi. Mana bulochkalarimiz pishib chiqdi. Endi buni ustini shokolad va yong'oqlar bilan bezatdim. Mazasi juda ham ajoyib. Albatta tayyorlab ko'ring. Barchangizga katta rahmat.